5 yanvar kuni Shariflar xonadonida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam ismlari yozilgan qo'zichoq tug'ildi. Bugun biz ushbu xabarni eshitganimiz zahoti ushbu xonadonga tashrif buyurdik. Onasi Jaydari qo'y, lekin bolasi dumli bo'lib, chatishma bo'lib arabi bilan chatishgan qo'zi tug'ildi. Bu balki menga Allohning bergan ne'matidir. Xonadon egalarining aytishicha, ular boshida bunga e'tibor berishmagan, ammo qo'y egasi Timur Abdiyev qo'ylaridan biri bolalaganini eshitib, Baxtiyor Sharipov uyiga borib ko'rgach, buni darhol sezgan. Shunda Baxtiyor Sharipov tumandagi imomlardan biriga ko'rsatganida, Timur Abdiyev taxmini to'g'ri ekanligini tasdiqlab, qo'zichoq payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ismlari yozuvi bilan tug'ilishida bir hikmat borligini ta'kidlagan. Muhammad yozilgan. Xudoy taolo albatta bu ukamizga bergan bir ne'mat. Buning sababi albatta bu ro'zg'orda oilaning pokligi, bunga xiyonat qilmasligi yoki bo'lmasa mana shu halol tijorat qilishligi bu sabab. Bu qo'zichoq buning xonadoniga ko'p bir fayz barakatlar olib keladi kelasida. Har bir xonadonda ham bu narsa sodir bo'lavermaydi. Bizning payg'ambarimiz bo'lgan Muhammad alayhissalomning ummatiligimiz. Albatta bu narsani bir o'girib qaraydigan bo'lsangiz, Alloh deb yozilgan yozuv chiqadi. Bu narsa albatta Allohning mo'jizalaridan bittasi deb bilaman. Buni ko'rgandan keyin odamning ko'ziga behasdan bir yosh kelib havas qilasiz-da. Bu xabarni eshitganlar orasida qo'zichoq evaziga avtomobil berishni taklif qilganlar ham topilgan. Ammo na Baxtiyor Sharipov, na qo'y egasi bu taklifga aslo rozi bo'lishmagan. Xudo tomonidan bergan bir katta sovg'a deb bilayapman buni. Bu ayrimlar kelib turib, buni sen o'zing chizib qo'ymadingmi deb savollar ham berdi. Savollarim berdi. Men aytdim, ko'ringlar, men tushunmayman deb aytdim. Allohning bir tug'ildi lekin. O'z Allohning mo'jizasi bilan shunday tug'ildi. Ruxsora Ablakulova Markaziy studiya uchun eksklyuziv tayyorlandi. Xuddi shunday vaziyat yaqin orada Toshkent viloyatida ham kuzatilgani haqida bizga Telegram orqali ma'lum qilishgan va fotosuratlarni yo'llashgan. Tez orada ushbu vaziyat haqida ham batafsil gapirish imkoniyati bizda paydo bo'ladi. Balki ana shu qo'zichoqni markaziy studiyaga taklif qilarmiz.